Assalomu alaykum. Navoiy tandirlar uchun gorelkalarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, egalariga jo'nataveramiz inshaalloh. Mana bu gorelkamiz kichkina tandirga moslangan propan gaz uchun kichkina tandirga. Bunisi hoka, ko'mir hoka yoqadigan novvoylarga boshqacharoq sal. Hokani, ko'mirni elashtirishga juda qulay, xudo xohlasa. Buni ham propanga moslangan. Bular o'sha oddiy gorelkalarimiz. Bunisi propan gazga, mana bu metan gazga moslab qo'yilgan. Kimga shunaqa gorelkalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Inshaalloh chiroyli qilib tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Kafolati bor. O'zbekiston bo'yicha inshaalloh hamma viloyatlarga yetkazib beriladi.